Xo'p. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Biz navbatdagi Tunikafon xizmatimizni Shahrixonda xudo xolasa ikkita ukani yonma-yon uylarini bitirib beryapmiz. Bu tomonda bitgan xonadonimiz. Akalar, bu tomonda mana xudo xolasa ikkinchi xonadonimizni bitkizib beryapmiz. Ozmol ishlarimiz qolgan bu xonadonimizda. Ko'cha tomon shapkamiz mana darvozani taylari bilan apshikalar qilib berilgan hamda mana bu darvoza xonamizni ham ko'rishingiz mumkin. Chiroyli holatda hovuzlari bilan bitkizib beryapmiz. Ishimiz yakunlanishiga oz-moz daqiqalar qoldi xudo xolasa. Xo'p, endi bu yoqda ichkari shapkalarimiz ko'rishingiz mumkin. Tarnovlari bilan birgalikda inshaalloh chiroyli holatda yakunlab berilyapti. Akalar, mana bu tomonimiz bitgan. Bu tomonimiz ham xudo xolasa ishlarimiz to'liq yakuniga yetkazib berilish jarayonida. Xudo xolasa ozmol ishlarimiz mana bu joyda tillalarimiz qolgan. Bu tomonda kanizlarimizga tillalar ilib qo'ysak, ishimiz to'liq holatda yakuniga yetadi. Xo'p, narx-navolarga to'xtaladigan bo'lsak, hozirgi paytda tunikafonlarimizni 120 ming so'mdan 140 ming so'mgacha ishlatgan materialimizning qalin yuqasiga qarab ishlarimizni qilib beryapmiz. Xudo xolasa xonadoninglarga mana shunaqa tunikafon qildirmoqchi bo'lsanglar, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Ishlatilgan materialning kvadratiga hisoblaymiz, joyning kvadratiga emas. Assalomu alaykum. Xizmatlar bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Assalomu alaykum.